Quloq ham kirib ketibdimi? Shu qo'lni kim tigi yomonda? Uf, jiyanga aytaman, choptirib yuboradi, yaxshi bo'lib ketadi. Direktor shunda bo'g'izda oldida. Yo'q, e. I ana qo'rqmas kelyapti. Baker, iting nima qilay, kallasini olib yuboraymi? Ol itingni. Qo'shni domkrat yo'qmi? Mashina balonni qo'yib yubordi. Qanaqa damkirat? Almashtiring. Bo'ldi, rahmat. Qo'shni qanaqa shina ishlatyapsiz mashinaga? Ha, o'zimizni mashinalarni ishlatyapman-da. Jahon standartlariga ham javob beradi. Yamalarnichi ko'rdim nimasida o'tib ketadi. Omma yomonini ishlatyapsiz ekanda. Charchamang qo'shni.